Yaxshi niyatda ota-onangiz va oila a'zolaringiz bilan birgalikda ishonchli va garantiyali turfirma orqali Umra ziyoratiga safar uchun otlanyapsizmi? Mana shu video aynan siz uchun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Aslbek Uz kanali ashaddiy obunachilari. Barchangizga xayrli kun tilagan holda. Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays turfirmasining rasmiy ofisiga tashrif buyurdik azizlar. Bugungi video syomkamizda siz obunachilarimizga yanvar oyiga yangi reyslar, yangi qabullar boshlangan, shular haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan yaqinlarga, aka-uka, opa-singillarga videoni yuborib qo'yishni unutmanglar azizlar. Ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling. Biz Nizomiddin hoji akamiz bilan birgalikda mana shu videomizni davom ettiramiz. Bo'lmasa biz video syomkamizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz video syomkamizni boshladik. Yanvar oyiga juda ham katta chegirmalar e'lon qilingan. Shular haqida batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz. Ovozimga e'tibor bermaysizlar, to'g'risi sal shabadalanib qolibmiz, juda tomonda ortib qo'yibmiz. Xo'p, Nizomiddin hoji aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat, qiynalmasdan. Rahmat. Hoji aka, hozirgi kunda mana yanvar oyiga ham qabullar, yangi yo'nalishlar yo'lga qo'yildi. Shular haqida ma'lumotlarni berib o'tsaydi va hozir 13 yanvarda birgalikda safar amalga oshirayotgan reyslarimiz ham to'ldi. To'ldi, albatta. Xudo xolasa, ziyoratchilarimiz safi juda ham kengayib, to'lib ketdi. Va bundan keyingi navbatdagi xudo xolasa standart plus va komfort paketlarimiz haqida, safarlarimiz haqida mana ma'lumotlarni berib o'tsak. Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli Aslbek Uz ashaddiy obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Xudo xolasa mana yanvar oyini ham boshlab oldi, yaxshi niyatda. Xudo xolasa Allohim hammamizni o'zini baytiga chaqirishlikni qayta nasib qilsin. Xudo xolasa hozirgi kunda bizda Centrum Holidays'da safarimiz 14 kunlik bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makka mukarramada bo'ladi. Xudo xolasa mana bu 13 yanvar kunga komfort paket, ya'ni o'zim boshchiligimda boradigan komfort paketlarimiz, joylarimiz to'lib, oshuv ham ketdi, alhamdulillah. Bizdan ko'pchilik obunachilarimiz Aslbek hoji ozgina xafa bo'lishdi, sabab biz ulgurmay qoldik, pasportimiz chiqmay qoldi, endi pasportga topshirdik deb bizdan shuna bir holat bo'ldiki, yana bir komfort paketlaring bormi degan. Albatta biz sizlar uchun yana Centrum Holidays jamoasi bilan kelishgan holatda, xo'p, birgalikda maslahat bilan xudo xolasa 27, ya'ni yanvar oyini 27 yanvar kuniga Farg'onadan Primo yana komfort paketlarini xudo xolasa e'lon qilamiz. Ulgurmaganlar 13-ga bemalol qo'ng'iroq qilib 27 yanvar kuniga yana komfort paketlarimizga qo'shilib olishlari mumkin bo'ladi. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, agarda to'liq ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsalaring, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bemalol joylarini bron qilishlaring mumkin. Xo'p, hoji aka, hozirgi kunda qachon va qayerdan reyslarimiz bor? Ya'ni Farg'ona va Toshkent va Namangan yo'nalishlari bo'yicha. Yanvar oyiga hozir 10 yanvardan boshlab 30 yanvargacha Farg'ona Madina, Farg'ona Jidda, haftasiga bir martada Namangan Jidda, har kuniga Toshkent Madina, Toshkent Jidda reyslarimiz bor. Bemalol o'zlaringa xohlagan sanalarda quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'z joylarini bron qilsalaring bo'laveradi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Ya'ni hozirgi kunda 10-dan boshlab kunda-kunora Farg'ona va Namangan va Toshkent yo'nalishlari bo'yicha reyslarimiz bor. Bemalol telefon qilishsa bo'laveradi, xudo xolasa. Xo'p, hoji aka, hozirgi kunda 14 kun safar mobaynida qayerlarga ziyorat va sayohatlarga olib chiqiladi? Aynan standart plus paketida. Xo'p, standart plus paketimizda 10 dan ortiq ziyoratgohlarimiz bor, hoji. Xo'p, ularda hozir qo'limizdan kelgancha sanab o'tib ketamiz. Xo'p, Madina Munavvarada Xurmo bog'i, Qur'on bosmaxonasi, Qiblatayn, Uhud tog'lari, Payg'ambar ravzalarga ziyorat, Baqiy qabristonlarga ziyorat, Sulaymon Rojihida kechki osh va pikniklarimiz bor. Xo'p, Makka shahrida esa Savr g'ori, Hiro g'ori, Jamarot, Mino, Muzdalifa, Qizil dengiz, hattoki bir marta to'lovni ichida Aslbek hoji 2 marta umra qilishlik imkoniyati siz obunachilaringizda bor. Ya'ni Toyif shahriga ham ziyoratlarda amalga oshiramiz. Toyif shahriga. Albatta. Hurmatli obunachilar, bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Ya'ni siz bizning obunachilarimiz tomonidan ko'plab berilgan savollardan biri bu shu, bir martalik to'lov evaziga 2 marta umra qilish imkoniyati bor. Toyif shahriga ham sayohatlarda amalga oshiriladi, xudo xolasa. Bundan tashqari Qizil dengiz,
sayohatlari hammasi bor. Hamma, hattoki xurmo bog'larida, Sulaymon Rojihiylarda kechki osh va pikniklarimiz, savol-javob viktorinalarimiz bor. Viktorinamizda diniy savollarimizni beramiz. Hurmatli obunachilar, tayyorgarlik ko'rib kitoblar varaqlab olinglar. Qimmatbaho sovg'alar, Qur'on kitob, sizlarga esdalik bo'ladigan Madinadagi joy namozlarni ham taqdim qilamiz. Kimda-kim viktorinada g'olibi bo'lsa, Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib joylarini bron qiling. Bunaqa imkoniyat har doim ham bo'lavermaydi. Xo'p, Hoji aka, hozirgi kunda endi kulminatsion jarayon deyiladi, bu narxida. Hozirgi kunda ya'ni standart plus paketimizning narxi necha pul etib belgilandi va komfort paketimiz ya'ni 27-yanvar kunida safar qilaman deganlarga narxi necha pul bo'ladi? Xo'p, endi hozir standart plus paketimiz narxini aytib o'tib ketamiz. Bu narximiz 20-yanvargacha Asalbek hoji amal qiladi. 12 ta viloyatga, Toshkent, Namangan hamda Farg'onadan uchadigan obunachilaringizga $1050 dan qilib beramiz. 20-yanvargacha. Albatta, 27-yanvar kunga faqat vodiydan bo'ladi. Toshkentdan komfortimiz yo'q. Faqat standart plus bor Toshkentdan. Xo'p, komfortimiz Farg'onadan Primoy Jidda reys orqali bo'ladi. 27-yanvar kuniga bu narximiz $1100 dan qilib beramiz. Joylarimiz bor, bemalol telefon qilishaversin. Ya'ni standart plus paketimiz $1050 dan, komfort paketimiz $1100 dan telefon qilishaversin. Bemalol. Hozirroq o'sha joylarni bron qilishlari mumkin. Xudo, bemalol. Xo'p, bundan tashqari Hoji aka, o'zi mana Ramazon ham yaqinlashmoqda. Ko'pchilik obunachilarimiz tomonidan beriladigan savollarda Ramazon oyiga 10 kunlik, 2 kunlik, 3 kunlik narxlari ham chiqdimi degan savollar juda ham ko'plab kelyapti. Shunga 1-2 kunliklarni aytib o'tib ketsak-da va 3-10 kunliklarni yaqinlashganda ham bir qator aytib o'tib ketsak. Ya'ni fevral oyining 18-sidan Xudo xolasa Ramazon kirishga harakat bo'lyapti ekan. Men o'zim endi hali to'shni aniq emas-ku, o'zimiz примерно taxmin qilyapmiz. Lekin o'sha Ramazondan 1-10 kunlik, 2-10 kunlik narxlarimiz qanday? Xo'p, hozirgi kunda Ramazonga ham ko'plab obunachilarimiz kommentariyada ham, xo'p, lichkalarimizga ham yozishyapti. Qabullarni bemalol qilsak bo'laveradi. Narxlari ham chiqqan, Xudo xolasa. 1-2-10 kunlikka boradiganlar narxini aytib o'tib ketamiz. 3-10 kunlikni Xudo xolasa Ramazon oyi kirganda aytamiz. Xo'p, hozir obunachilar diqqat bilan eshitinglar. 1-10 kunligimiz $1200 qilib beramiz. Xo'p, 2-10 kunligimiz esa $1325 dan qilib beramiz. Xo'p, 3-10 kunlikni inshaalloh Ramazon oyiga yetib olganimizda 3-10 kunlikni ham siz aziz obunachilarimizga video qilib albatta yetkazamiz Xudo xolasa. Ya'ni yanvar, fevral va mart oylariga ham Xudo xolasa qabullar boshlanadi. Albatta, bemalol qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Hurmatli obunachilar, mana o'zlaring ko'rdilaring, to'liq ma'lumotlar berdik degan umiddaman. Agarda videomizda xato va kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Qiziqtirgan savollaring bo'lsa, bemalol musofirda kuzatib turgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz ham Telegram, WhatsApp ijtimoiy tarmoqlar orqali ham bog'lanishlaring mumkin azizlar. Bizni kuzatib boringlar. Hoji aka, sizga ham rahmat. Xalqimiz uchun mana shunday yangiliklar qilishdan to'xtamang. Rahmat, sog' bo'linglar. Tanlovda adashmanglar. Centrum Holidays ham ziyorat, ham ibodat, ham sayohat bo'ladi. Assalomu alaykum. Rahmat hammaga.